Assalomu alaykum Pochora kanalining aziz va muhtaram obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hurmatli aka-uka, opa-singillar, qadrdonlar. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun, juma ayyomi hammalaring muborak bo'lsin. 17 aprel 2026-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida o'zimizni xonadonimizdan ikki bosh, pullari arzon, ro'zg'orbop mollar bor. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul. Telefon nomerlarimizni og'zaki aytib o'taman. 77lik kodi bilan 311 60 09 ga aloqaga chiqaverasizlar. Ikkita chiroyli ro'zg'orbop, pullari arzon mollarimiz ko'ringlarchi. Hozir sog'ilgan variantini ko'rsatyapman sizlarga. Nima deymiz endi? U birinchi molimizni birinchi bolasi, tish buzmagan, hali kuragi yo'q. Mana kallalari ko'shanib chaynalib turibdi. Bolasi xonajincha 8 kunlik bo'ldi. 6, 6,5 litr suti bor. Mana bu birinchi mol suti sog'ilgan variantini ko'rsatyapman sizga. Sizlarga sog'ilgan holati. Yuvoshligi, tan joni sog'ligi, sut tepmasligiga, bachadon chiqmasligiga, o'zini o'zi emmasligiga kafolatlarni beramiz. Bir hafta 10 kun sinaxtasi bor. Voha tomonlarga aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib beramiz. Доставка larimiz kelishilgan holatda. Birinchi bolasi 6, 6,5 litr suti bor, bo'ylari 1,20 atrofida, bolasi xonajincha. Puliga 26 million kami bor. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul, kelishilgan holatda olib borib beramiz. Mana yuvoshliklari. Jonivorlar yuvosh mollar. Tani joni sog'. Bir ro'zg'oringizga bitta yarasha mol. Bo'ylari 1,20 atrofida. Ikkinchi molimiz. Bolasi xonajincha buni ham. 6 kurak ikkinchi bolasiga 8 ta 9 ta suti bor. Mana sog'ilgan suti. Mana molni yuvoshlarni ko'rsataman. Ke jonivor, qo'rqma. Mana yuvoshliklari, elinlari. Buni ham o'sha gap, sut tepmasligiga, o'zini o'zi emmasligiga, tan jon sog'ligiga, yotgan turganda bachadon chiqmasligiga kafolatlarni beramiz. Orqa tomonidan ko'rinishlari. Bo'ylari 1,25 ta atrofida. Bolasi xonajincha, bir haftalik. Mana kalla ko'rinishlari. Narxiga 27 million kami bor, vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul. Birinchi molni hozir yuvoshlarni ko'rsatib qo'yaman. Xudo xohlasa mollar yuvosh, yaxshi mollar. Tan joni sog' mollar. Mana yuvoshlar. Sog'ilgan holatda ko'ryapsizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. 77lik 311 60 09. Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Ana bag'ada katta so'raganlar, katta российский mol. Men tang'ir novvoslar, ana molimiz ham yangi tug'di. Mollar serob, aloqaga chiqaverasizlar. Tomonda ham mollar bor mana. Yangi tuqqanlari bor. Kecha tuqqan variantidan mana. Ikkinchi bolasiga, bolasi xonadincha yangi tug'di. Bu molimiz ham Rotzalda mana. U ham bo'g'oz Estona, nari shved katta, u ham bo'g'oz. Xudo xohlasa u tomon raddom. Tug'ib u tomonga chiqishaveradi mollar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa xizmatlaringda biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizni yoqsa, ertadan like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Sizlar uchun xizmatda biz doimo. Sog' bo'linglar.